Taqdirni beshafqatligini qara-ya. Dunyoda shuncha qiz qolib, senga uylandim a baribir. Ajab bo'pti. O'zi aytishadi-ku, yomon ko'rganing oldinga keladi deb. Battar bo'ling. Yo'q, e, O'zi nimaga keldingiz обед da? O'sha mudhish kunni eslab, xotinimni xursand qilib ketay deb keldim. Mani ham sizga syurprizim bor. Yo'q, e. Yuring. Ishqilib tinchlik bo'lsin de. O, nima baloni boshlading yana? Nima bu? Siz ota bo'lasiz. Voy-yo! Rostdan! He. Voy, ma! Yomondan ham yaxshi odam tug'ilarkan-da, a? Shunaqa. Uy, shakarsan, shakar! Vafodorim.